Demek primer maddeler bu moleküller ve atomlarının kimyo sintezi orkalı hasıl buladigen yukarı moleküller birikmeler soplanadı. Bunlar tabi şaraitde sintezen buladı. Şunun dek teknoloji cihazdan sunu ravıştan sintez kılınadı. Demek en kök tarqalgan polimer bu selüloza soplanadı. Bu bizim memleketimizde bu paxta, daraxtlar, ösimliklerini asosini təşkil qiladi. O ikinci orunda tabi polimerlerden bu ipak, jun, tolalarını alıp misol keltirishimiz mümkün. Şimdi bir qator polisaharidler deb nomlanadigan demek birikme polimerler mavjud bo'lib, ular ham demek turli xil ösimliklerde, demek hayvonlarda, tanalarda uchraydi. Jumladan kollagen bu teri suyaklarda bo'lsa, pektin demek bu uzun olma, demek limon tarkibida bo'ladigan polimer hisoblanadi. Bular barchasi aytib o'tilganlar, barchasi bizning mamlakatimizda mavjud, ular amaliy jihatdan keng qo'llaniladi. Endi ikkinchi tur polimerlar bular sun'iy, ya'ni sintetik polimerlar kiradi. Bular bizning mamlakatimizda ikkita ulkan zavodda sintez bo'lyapti hozirda. Biri bu Shortandagi gaz kimyo majmuasida polietilen chiqarilayotgan bo'lsa, ikkinchisi Qoraqalpog'iston Respublikasidagi, Avtonom Respublikasidagi Surgul zavodi bor. Bu yerda polietilen bilan demak polipropilen chiqarilyapti. Shuningdek, bizda ikkita yana zavodlar bor. Farg'ona Ozoddagi Farg'ona Ozod va Navo Ozod degan katta yirik aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi zavodlar bor. Bularda ham demak o'sha atsdan farmaldagi smolalar atsat sellulozalar. Navoiyda esa demak poliakrilat nitrat, nitrat tolalari. Poliakrilat degan birikmalar chiqariladi. Shuningdek Navoiyda hozir yangi bir zavod ishga tushyapti. Tushdi deb so'rasak bo'ladi. Bu polivalent xlor ishlab chiqaradigan zavod bo'ldi. Bu ham juda o'sha mana bugungi kunda yaxshi bilamiz. Akvar, xromlar, linolumlar shu va shu poliakrilat xlorid asosida tayyorlab chiqariladi. Endi nisbatan qaraladigan bo'lsak, aytib o'tilgan polimer hammasi respublikamiz katta miqdorda ishlab chiqariladi. Bularchi eng ayniqsa eng ko'p ishlab chiqariladi bu polietilen deb qarasak bo'ladi, chunki bugungi kunda yaxshi bilasizlar, polietilen barcha sohalarga kirib keldi. Masalan, eng bular juda shu paytgacha juda qimmat bo'lgan temir va boshqa yog'och mahsulot materiallari uni bosdi. Masalan, polietilen turbalari, quvurlar. Masalan, polietilen paketlar, polietilen butilkalar, idishlar. Demak, barcha deylik, mana shu iste'molga keladigan idish-tovoqlar, kompozit materiallar ayniqsa ko'p bo'lasiz. Polimer molekulasi bu hali aytib o'tganimdek, bu bevosita kimyoviy sintez orqali hosil bo'ladi. Bular ham turli-tuman bo'ladi. Tabiiy jarayonda sintez bo'ladigan bo'lsa, bunda bevosita DNKda DNK, masalan, hujayradagi DNKdagi turgan kod deyiladi, masalan, xotira ma'lumot bor, o'sha ma'lumot asosida o'sha har bir hujayra o'ziga shu oqsillarni, polisaxaridlarni, yog'larni boshqa birikma sintez qiladi. Jumladan mana shu yerda masalan deylik, faraz qilib terini olib qarayotgan bo'lsa, terida turgan hujayra albatta teridagi o'sha teriga zarur bo'lgan kollagen oqsilni sintez qiladi. Yoki bo'lmasa, ipak tolasini qarayotgan bo'lsa, u yerdagi DNKlar o'sha ipak tolasidagi fibrin tizimi qiladi. Soch tolasini olib qarayotgan bo'lsa, u yerdagi hujayralar tarkibida turgan DNKda o'sha keratin degan oqsil moddaning kodi turibdi. O'sha kod asosida o'sha soch tolalari sintez bo'ladi, jun tolalari sintez bo'ladi. Masalan, keratin gruppasi tirnoqlarga kiradi. Bular hammasi o'sha, masalan, suyaklar ham o'sha kollagenlar, bular hammasi o'sha tabiiy sharoitda bular inson ishtirokisiz sintez bo'ladi, uzluksiz. Endi sintetiklar, sintetik polimerlar. Bu bevosita texnologik jarayonlarda sintez bo'ladi. Bir inson omili bor. Bu yerda o'sha quyi molekula birikmalar, ya'ni atom molekulalarini o'sha yerga maxsus reaktorlarga qo'yiladi. Keyin o'sha sintez jarayoni ketish uchun katalizatorlar vositasida sintez boshlanadi va u boshqariladi. Bu yerda boshqarish imkoniyati bor. Kerakli bo'lgan molekulyar massaga ega bo'lgan polimer sintez qilinadi. Endi bu yerda savol kelib chiqadi, molekulyar massalari qanaqa bo'ladi? Polimerlar bular yuqori molekulyar birikmalar hisoblanadi. Ya'ni masalan, suvning molekulasi 18 bo'lsa, polimerlarning molekulyar massasi kamida 10 ming marta katta bo'lishi kerak, katta hisoblanadi. Ya'ni 10 mingdan ziyod boshlanadi. Polimerning eng quyi molekulasi, kichik massaga ega bo'lgan polimer bu
şu 10 milyondan başlansa, en katta molekülaması elimin polimer bu DNA hesablanadı. Bunun molekülaması hatta 70 milyon yetadı. Güzel katta sefer.